Maqsadingiz talaba bo'lishmi? Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti sizni kutmoqda. Bakalavriatning kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha 38 ta, sirtqi ta'limda 30 ta, magistraturada 31 ta mutaxassislik asosida hujjatlarni qabul qilish davom etmoqda. Institutning joriy yildagi yangiligi shundaki, bakalavrda 8 ta, sirtqi ta'lim shaklida 4 ta, magistraturada esa 5 ta yangi yo'nalishlar ochilganini ma'lum qilamiz. Kvotalarimiz o'tgan yilgiga nisbatan 20% oshirilgan. Eslatma: ro'yxatdan o'tish onlayn tartibda. Aziz abituriyentlar, tanlovda adashmang. Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining talabasiga aylaning. Qabul jarayoni haqidagi batafsil ma'lumotni quyidagi rasmiy sahifalarimiz yoki Kal markazidan olishingiz mumkin.